Assalomu alaykum do'stlar. Kechlikinglar xayrli bo'lsin. Bugun biz birlikda Adil Abdurahmon tog'a fanniy hikoyalardan Nolning karomati degan hikoyani anglaylik ha. Sonlar orasidagi cho'ng kichik raqamlar doim nolni. Sen degan qatorda yo'qsan, bizning jamiyatda sening hech qanday roling yo'q, deb mazax qilib uni zatil arg'a olmaydi ekan. Bununla nolning qattiq ochiqi kelib, xafichilikda uyan-buyan yumulab ketadi ekan. Bir kuni birdan tortib 9gacha bo'lgan raqamlar nolni uyda yolg'iz qoldirib, o'ynag'ili bolalar bog'chasiga ketibdi. Nol bo'lsa ko'ngli yerim bo'lib, eshik oldidagi yolg'iz ko'takda o'ltirib xiyolga ketibdi. Xiyol sira oxir uning ko'zi uyquga ketibdi. Oğlum, bu yerda mugdab yolg'iz o'ltiribsan-ku, do'stlaring nega ketdi? Bu savol bilan tang Nolning ko'z oldida chal soqqollari o'sib ketgan Arximid buvay paydo bo'ldi. Matematik ilmining bu ulug' peshvosini ko'rgan Nol o'rnidan dast turib, darhol egilib salom beribdi. Arximid buvay Nolni quchqiga o'ltirg'izib, uning chatsiz yumaloq beshini mehribonlik bilan silabdi. Buva, men zaten hech nimaga yaramas yo'qsanmi? Nol ichiga patmay qolgan dardlarni Arximid buvayga biraqla to'kibdi. Arximid buvay Nolning dardini anglab, o'zini tutib ololmay qaqaqlab kulib ketibdi-da. Sen qandoqlarcha yo'qsan bo'lasan, sening raqamlar oilasida o'zingga loyiq muhim roling bormi? Debdi va arqadan Noldan o'ylab boq. Qish kunlari havoning temperaturasi taxminan 0 Selsiya gradus atrofida bo'ladi. Undaqda 0 Selsiya gradus temperaturining yo'qligini ifodalamdi, deb so'rabdi. Undaq bo'lsa, xohlagan ko'p dona nollarni o'zaro qo'shganda, ularning yig'indisi yana 0 bo'ldi ekan-ku. Nol o'zini tuvanchaqlab, ma'yuslangan holda beshini egibdi. Yo'q. Sen o'zingni uncha vala yaramas chog'lamajimi? Matematik ilmida sening roling nihoyat cho'ng bolam. Arximid buvay yanchiqidan xotira daftar bilan qalamini chiqaribdi-da, yozg'ash. Mana ha, qarabdi. Masalan, 1 milliard sonlar oilasidagi eng cho'ng sonda faraz qilaylik ha. Agar buni nolga ko'paysa qancha bo'ladi? deb so'rabdi. Nol ko'zlarini o'ynatib, ko'nglida bir bas hisoblab ko'rib, topdim, natijasi yana 0 bo'ladi, debdi xushal bo'lib. Habballi, to'g'ri javob berding. Mana bu sening karomating. Demak, nurg'un ko'paytgichlarni ko'paytganda, uning ichida birlik ko'paytgichi 0 bo'lsa, ularning ko'paytilmasi o'xshashla 0 bo'ladi. Nol Arximid buvayning tushuntirishini anglab dili pallada yorib, o'zini nihoyatda yengillab qolgandek his qilib, ichida bo'lsa, "Meningmi qo'ltiz karomatim bor-ku?" deb o'ylabdi. Boshlang'ich maktab o'quvchilariga nisbatan aytganda 0 yo'q deganni ifodalaydi. Arximid buvay sal to'xtab olib gapini yana davomlashtiribdi. Lekin o'rta maktab o'quvchilariga nisbatan aytganda 0 orqali boshlanishni ifodalashga bo'ladi. Matematikalik hisoblashda 0 intoyi muhim rol o'ynaydi. Kompyuterda 0 bilan 1dan iborat ikki asosiy raqamdan bo'lgan ikkilik sistema qo'llanilganlikdan har qanday son mushu ikki asosiy raqamdan tuzilgan bo'ladi. Tushundim buva. Nol shodlikqa to'lib, Arximid buvayni quchoqlab, uning saqal burib besib ketgan yuziga suyib qo'yibdi. Buningdan keyin o'zingni hargiz sal chog'lama, ha? Agar do'stlaring sening matematikalik hisoblashga rolingni tushuna olsa, ular seni hargizmi kamsitmaydigan bo'ladi. Arximid buvay shundoq debdi-da, birdalla ko'zdan g'oyib bo'ldi. Nol bo'lsa cho'chib uyg'onib ketibdi va darhol atrofga qarabdi. Ammo hech kim ko'rinmabdi. Aslida u tush ko'rgan ekan. Nol tushida ko'rgan anglaganlarni sonlar oilasidagi birodarlarga tezroq so'zlab berish uchun o'rnidan dast turibdi-da, bog'chaga qarab yuguribdi. Do'stlar, biz bu hikoyadan yangi bir bilimni o'rganib oldik-a? Biz o'rganib olgan bu bilimimizni, ya'ni Nolning karomatini atrofimizdagi do'stlarimizga so'zlab beraylikmi? Undaqda
Ахырда дилалар хадаңларга әгешіп, төәндікі балалар қошқыны өгінеліңлар, ха? Балалар қошқы 5 бармақ. Baş barmaq bovam, ko'rsatgich momam. Billa ikkisi yeganda taam. Dadamg'u mening o'tira barmaqim, o'zi hammadan botir barmaqim. Namsiz demanglar, qo'yib beraymam, kuyinar manga mehribon anam. Chim-chim chimchilaq, shunchilik omaq, yo'q bo'lsam to'ti, bo'p qalar cho'laq. Yana bir qitim tayyorlab beray-ya. Baş barmaq bovam, ko'rsatgich momam. Billa ikkisi yeganda taam. Dadamg'u mening o'tira barmaqim, o'zi hammadan botir barmaqim. Namsiz demanglar, qo'yib beraynam, kuyinar manga mehribon anam. Chim-chim chimchilaq, shunchilik omaq, yo'q bo'lsam to'ti, bo'p qalar cho'laq. Kesh bo'p ketibdi o'maqlarim. Amiz bugun baldur uxlanglar, ha? Tatliq tushlar sizlarga mira bo'lsin.